Ha, albomimiz qalay chiqibdi? Yaxshi. Kola ichasanmi? Mayli, qo'ying. Nima qilyapsiz? Shunaqa ham qo'pol bo'lasizmi? Bilasizmi, adamni qancha puli ketgan bunga? Axir bu yangi mebel bo'lsa, hali bir oy ham bo'lgani yo'q kelganimizga. Tavba qildim. Hozir o'zim yig'ishtirib olaman. Ha? Qayerga olib chiqib ketyapsiz buni? Ha, bolalar bilan holda o'tiruvdik. Qolganlari ham kelib qoldi, shunga stul yetmay qoldi. A hozir buni hovliga olib chiqsangiz, tegi loy bo'ladi, eshigiga urib olsangiz qiriladi-yu. Shuni o'ylamadingizmi? Dadam bu stulni sizni o'rtoqlaringiz anta o'tirishi uchun olib kelib bermaganlar. Achinmaysiz deb pulingiz ketmagandan keyin. Men olib kiramanmi endi buni? Agar belingiz og'rib, pul topib mebelni o'zingiz olganingizda, sal avaylabroq ishlatgan bo'lardingiz. Tekin kelganda-ya, urib surib hamma sapamicha eskirtirib tashladingiz. Ey, sal og'zingga qarab gapirgin. Hech kim senga mebel olib kelgin demagan. O'zinglar qo'yarda qo'ymay olib keldinglarmi? Endi minnat qilishni bas qilgin. Iye, manchi minnat qilayotganim yo'q, eshitdingizmi? Mana opamni erlari. Biza mebelni o'zimiz qilamiz desak ham, yo'q, bizani g'ururimizga to'g'ri kelmaydi deb o'zlari olib kelganlar. Endi siz o'zingiz olib kelmaganingizga yarasha sal avaylab ishlatishni biling. Hey! Bo'ldi qil. Jonimga tegding, tushundingmi? Mana endi ko'rasan. Ana endi senga ko'rsatib qo'yaman.